Aholi salomatligini ta'minlash, tibbiyotda jahon tajribalaridan keng foydalanish, tibbiy profilaktika nazoratini kuchaytirish. Tabiiyki, ushbu jarayonlar ilm-fan ravnaqi va tibbiyot taraqqiyoti bilan chambarchas bog'liq masala. Shu bois ayni paytda mazkur yo'nalishga har qachongidan ham katta e'tibor qaratilmoqda. Maqsad esa aniq: kasalliklarni oldini olish, xalqimiz salomatligini asrash va ularga yuqori sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishdan iborat. Respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi qarshi filialida ham bu borada samarali natijalarga erishib kelinmoqda. Respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy amaliy markazining qarshi filiali 120 o'ringa mo'ljallangan, shu bilan birga 100 qatnovga ega bo'lgan poliklinikasi bor. Albatta, bu markazimizda stasionar o'rinlar bilan birgalikda kardiojarrohlik bo'limi va rentgen endovaskulyar jarrohlik bo'limi mavjud. Nafaqat respublikada, balki hududlarning o'zida shu kardiojarrohlik amaliyot deymizmi, yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari bilan bajariladigan xizmat turlarini sonini oshirish vazifasi berilgan. Markazimizda ham yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari keng amalga oshirilib kelinadi. Yurak tug'ma nuqsonlari bilan og'rib turgan bemorlarda mini dostup, ya'ni kichik kesmalar orqali kardiojarrohlik amaliyotlari amalga oshiriladi. Bu narsa viloyatimizda birinchi bor, ilk bor bajarilmoqda. Kichik kesma orqali kardiojarrohlik amaliyotini bajarish. Aytish joizki, keyingi yillarda turli murakkab jarrohlik amaliyotlari hududlarning o'zida ham muvaffaqiyatli o'tkazilmoqda. Bu esa aholiga qulaylik tug'dirib, ortiqcha xarajat va ovoragarchiliklarga barham beradi. Ayniqsa, xorijlik mutaxassislar ishtirokida o'tkaziladigan o'zaro tajriba almashish jarayonlari ham murakkab amaliyotlarni o'zlashtirishda qo'l kelmoqda. Respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi qarshi filiali jamoasi yaqinda yana bir manfaatli kelishuvga erishdi. Qozog'istonning Taraz shahrida joylashgan nufuzli kardioxirurgiya va transplantatsiya ilmiy-amaliy markazi klinikasi bilan ayni yo'nalishda hamkorlik memorandumini imzoladi. Asosiy vazifa markazlari o'rtasida o'zaro ilmiy-amaliy jihatdan mahorat almashinuv rejalashtirilgan va viloyatimizda bo'ladigan kardiojarrohlik amaliyoti, ya'ni yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlarining ko'lamini oshirish va sifatini oshirish hisoblanadi. O'ylaymizki, bunaqa hamkorlik rishtalari keng davom etaveradi. Ozarbayjonning, demak, kardiojarrohlik bolalar jamg'armasi bilan aloqalarni bo'yicha ish olib borilmoqda. Shu bilan birga Turkiyaning sog'liq bilimlar klinikasi bilan hamkorlik yo'lga qo'yish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Endi yana bir narsaga aytib o'tish kerak bo'ladi. Bu vaqtgacha Polsha davlati, Shvetsiyaning Syurix universiteti bilan, shu bilan birga Rossiyaning yirik ko'zi ko'ringan klinikalar bilan o'zaro memorandum imzolangan. Ushbu memorandumlar asosida yetuk olimlar ishtirokida bizga mahorat darslari olib boriladi. Maqsadimiz xalqimiz orasida mana shu bo'ladigan kasalliklarni nafaqat respublika yoki chet davlatga bormagan holatda shu Qashqadaryo vohamizda hududning o'zida sifatli va samarali ravishda amalga oshirish hisoblanadi. Tashkil qilingan mahorat darslari orqali markaz mutaxassislari yangi amaliyotni o'zlashtirishi barobarida davolanayotgan bemorlarga manzilli yordam ko'rsatish imkoniga ham ega bo'lmoqda. Mazkur jarayonda viloyatda ilk bor 9 nafar bemorda torakoskop yordamida kichik kesmalar orqali yurak murakkab nuqsonlaridan bo'lgan bo'lmachalar va qorinchalar aro to'siq nuqsoni fallotetradasi berkitish amaliyotlari bajarildi. Ko'krak qafasi butunligining saqlanishi, kamshikastlanish va kosmetik jihatdan ustunligi ushbu amaliyotning afzalligini ko'rsatadi. Bizning markazimiz kardiojarrohlik sohasida 15 yillik tajribaga ega. Torakoskop yordamida kichik kesmalar orqali ortirilgan va tug'ma yurak nuqsonlarini bartaraf etish, yurak klapanlarini almashtirish, yurak ishemik kasalliklarida jarrohlik amaliyotlari muvaffaqiyatli amalga oshirib kelinadi. Xuddi shu kabi amaliyotlarni Qarshi shahridagi kardiologiya markazida mahalliy jarrohlar bilan birgalikda o'tkazmoqdamiz. Samarali hamkorlik qilayotganimizdan mamnunmiz. Yiliga 50ga yaqin ana shunday yuqori texnologik operatsiyalarni birgalikda bajarish reja qilingan. Zamonaviy tibbiyot yutuqlari, yangi muolaja usullari og'ir holatlarda ham inson hayotini saqlab qolish, umrini uzaytirish imkonini bermoqda. O'tkazilgan amaliyotlar orqali davlat tibbiy sug'urtasi mablag'lari hamda saxovat va ko'mak jamg'armasi hisobidan 4 nafar bemorga qayta hayot baxsh etildi deyish mumkin. Davlat tibbiy sug'urtasi hisobidan operatsiya qilishdi va men operatsiyamga yangicha usulda avvalgilarga nisbatan juda chiroyli va hech qanday iz qoldirmagan holda ko'rinmaydigan kesish usulida qilishdi. Ahvolim yaxshi. Yaqin kunlarda uyga javob berishar ekan, xursandman.
Albatta bugun hududlarning o'zida yo'lga qo'yilgan bunday amaliyotlar hudud aholisi uchun ham qator yengilliklarni tug'dirmoqda. Yangicha bosqich bu videoskop, tarqoskop yordamida shu jarrohlik amaliyotlarni kam kesma yordamida amalga oshirish. Buning uchun hozir biz memorandum imzoladik. Kam invazivni joriy etilishi o'sha ko'krak qafasi ochilmaydi birinchidan, ikkinchidan tez tiklanish reabilitatsiyasi yaxshi bo'ladi. Va hech qanaqa bir qanaqadir keyinchalik ish faoliyatiga ham zarar yetkazmaydi. Bundan tashqari infeksiya kasalliklari kam invazivda kamroq uchraydi. 2023 yil maqsadimiz shu 50% ga ko'tarish. Shuningdek markazda yurak infarkti xavfini bartaraf etishga ham alohida e'tibor qaratiladi. Bu gal ham bemorda yurak koronar arteriyalari ko'p tomirli shikastlanishi aniqlandi. Tekshiruv xulosasiga ko'ra, ochiq aorta koronar shuntlash amaliyotini zudlik bilan o'tkazish lozim edi. Biroq bemorda bosh miyani qon bilan ta'minlaydigan uyqu arteriyalari zararlanishi, ya'ni o'ng ichki uyqu arteriyasi 100% yopilishi, chap ichki uyqu arteriyasi esa 90% torayishi aniqlanganligi sabab jarrohlik amaliyoti davomida bosh miya insulti yuzaga kelish xavfi yuqori. Bemorning klinik holati ham og'ir, lekin tezkor malakali tibbiy yordamga muhtoj. Intervension kardiologlar va kardiojarrohlar buning imkonini topishdi. Bemorda 2 turdagi amaliyot bir paytning o'zida o'tkazilib, ikkisi ham muvaffaqiyatli bo'ldi. Hozir kunga kelib, rentgenovaskulyar jarrohlik bo'limida koronarografiya tekshiruvi, koronar tomirlar stentlash amaliyoti, uyqu arteriyalar stentlash amaliyoti, yurak tug'ma nuqsonlarida transkateter yopish amaliyotlari, yurak murakkab ritm buzilishlarida radiochastotli ablyatsiya amaliyotlari yo'lga qo'yilgan. Bugun bemorimizda bir murakkab amaliyot o'tkazdik. Buni o'ziga xosligi shunday ediki, bemorimiz yurak sohasidagi og'riqlar bilan markazimizga murojaat qilib keldi. Standart tekshiruvlardan so'ng koronarografiya va uyqu arteriyalar angiografiyasi o'tkazganimizda bemorda yurak koronar tomirlari ko'p tomirli shikastlanishi aniqlandi. Bu holatlarda odatda standart bo'yicha ochiq amaliyot bilan aorta koronar shuntlash amaliyoti tavsiya qilinadi. Kardioxirurglarimiz bilan kelishgan holda bemorda gibrid usulda operatsiya o'tkazishga kelishdik. Bunda ya'ni biz rentgenovaskulyar jarrohlik bo'limida intervension kardiologlar tomonidan bemorning chap ichki uyqu arteriyasi, torayigan arteriyasiga stent qo'yib beramiz va birinchi etapda bu stent qo'yish amaliyoti muvaffaqiyatli yakunlangandan so'ng esa ikkinchi etapda kardioxirurglarimiz ochiq usulda yurak koronar tomirlariga shunt tikib berish amaliyotini bajarishini rejalashtirib oldik va bosh miya chap ichki uyqu arteriyasiga stent implantatsiya qilindi, stenoz bartaraf etildi. Bemorda operatsiya davomida yuzaga kelish bo'lgan insult xavfi ancha pasaydi. Ikkinchi etapda bemorda aorta koronar shuntlash amaliyoti ham bajarildi. Hozirgi kunda bemorimizning ahvoli qoniqarli ahvolda. Gibrid usulda jarrohlik amaliyotini o'tkazishimiz bu markazda 3-chi marotaba, lekin bu jarrohligimizda o'ziga xosligi oldingi o'tkazgan gibrid amaliyotlarimizda birinchi etapda uchga uyqu arteriyasini stentlashdan keyin ma'lum bir muddat o'tgandan so'ng keyingi etap ochiq amaliyot amalga oshirilgan. Aholi salomatligini mustahkamlash va ravon turmush kechirishini ta'minlash borasida olib borilayotgan sa'y-harakatlar xalqimizning turmush tarzining yaxshilanishi, shuningdek umr davomiyligiga omil bo'layotganligi yurtdoshlarimiz tomonidan e'tirof etilmoqda. Bu kasal bilan ancha yildan beri kurashaman. Shukr rahmat. Ancha qiynalib yurdimman. Qayoqqa boraman, bu yoqqa boraman, nima bo'lar ekan. Nima azob tortganman. Ko'p yillik dardda bu. Hozir yaxshi his qilyapsizmi? Xudoga shukr. Hozir yuryapman, ancha yaxshiman. Xulosa o'rinda aytganda, bugun hududlarda faoliyat olib borayotgan ana shunday markazlar va ulardagi malakali mutaxassislar tomonidan ko'rsatilayotgan sifatli tibbiy xizmatlar yurtdoshlarimizning og'irini yengil, uzoqni yaqin qilmoqda.